Some say I'm in it too deep below you, but how can I fix it when I'm wide-eyed in front of you and I'm caught up within my head? No, without you in this empty bed. No, no. Some say I'm in it too deep below you. L'âme en peine, il vit mais par la peine. Il attend devant cette photo d'antan. Il n'est pas fou, il y croit c'est tout. Il la voit partout, il attend debout. Une rose à la main, à part elle il n'attend rien. Rien autour n'a de sens et l'air est lourd. Le regard absent. Rabbi anzilni munzalan mubarakan va anta hayrul munzilin. Quyosh qo'shgani bilan qo'sha qarasin. Ikkala qudamiz qudachiligi abadiy bo'lsin. Barcha azizlarimiz xonadonlarida uzoq yaqindan kelgan qo'shoqlar doira nog'orakanning sun'iy sadolar tark etmasin. Umringiz uzun, hissiz baland bo'lsin. Bismillahirrahmanirrahim. Allohim yaratgan Allohimga hamd sanolar bo'lsin Parvardigor. Mana kutib
Shu mana kunimizga yetdik niyatimizga. O'g'lim baxtli bo'lsin. Kelimiz bilan qo'sha qarib, serfarzand serdorat bo'lsin. Aka-ukalar, opa-ukalar hammasi ahil bo'lib, bir tom bo'lib, nima niyat qilgan bo'lsa o'g'lim Allohim o'zi g'oyibidan yetkazib, Allohim ikki dunyoda Allohim o'zi azim karam qilsin. Allohu akbar. O'g'lim Ramzonga Allohim baxtini bersin. Qo'sha qarsin Nodira bilan. Allohim yaxshi farzandlar, solih soliha farzandlar bersin. Baxtli, saodatli bo'lsin. Umr uzoq, ishlariga omad tilayman. Ilohim. Ko'zlari quniydigan baxtli oilalardan biri bo'l. Ukam bilan kelinimiz qo'sha qarisin, baxtli bo'lsin. Sertavlat, serfarzand bo'lishsin. Ota-onam ularni rohatlanib ko'rib yursin. Yoshlar baxtli bo'lsin. Ukam bilan kelinimiz bo'lajak singlimizdek bo'lsin. Ularga kelajakda ikki dunyo saodatiga erishadigan xayrli nikoh bo'lishiga va ularni haqiqiy baxtga erishishiga niyat qilamiz va bundan Allohdan so'rab qolamiz. Ukam bilan kelinim Nodira baxtli bo'lishsin. Hammani havasi keladigan oilalardan bittasi bo'lishsin. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillah Rabbil alamin. Rabbim Alloh o'zingga beadad, behisob, behad shukrlarga yetkazganingga Allohim shu xonadonga ofiyat nusratlarini yog'dirsin. Avvalambor Allohim shu yerdan o'tgan xudo xolalarni, Karimaxonning ota-onalarini, jigarlarini Alloh qabrlarini nurga to'lsin. Allohim avvalambor qabr arzim bilan Karimaxon o'zi qo'sha qarsin, qizlari qo'sha qarsin, borgan joyda tupoy palay yotsin. Umri uzoq bo'lsin, kuyovlari boy bo'lsin, qizlari boyvachcha bo'lsin. Ramzon o'g'lim ham tan joni sog' bo'lsin, kelayotgan kelinimiz izli, qutli shu uy xonadonni izmida yurishga nasib qilsin. Allohim iboli, hayoli qiz bo'lsin. Allohdan o'ziga muhtoj qilmasin. Ya'ni yillarga alla bolamlar 5 yil olish nasib qilsin. Allohumma lakal hamda kama yanbaghi bi jalali wajhika wal lazimi sultanika. Allohumma kabira walhamdulillah kaseera. Subhanallah bukratallah asil. Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasan qina. Alloh rozi bo'lsin. Allah baxtli, saodatli bo'lsin. Hepsini. Amma jonim. Bu amma. Ya Rabbil alamin. O'zingga hamd sanolar bo'lsin. Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamga, ahli ayollarga, sahoba ikromlarga salom bo'lsin. O'tirgan o'rnlarimizga ham. Astag'firullah, doimo shunaqa chiroyli, fayzli, barakali. Amin. Alloh bu farzandlarimizga baraka bergan, hayotiga, topgan tutganiga, umrlariga, rizqiga Allohim o'zini tugamas halol barakalardan bergan. Ramzondan bolam qo'shgani bilan qo'sha qarib, shu chiroyli bekasi bo'lib yurishligini Allohim Nodira qizimizga nasib etsin. Bizga qutli, barakali bo'lib kelishligini Alloh nasib etsin. Ota-onasini hurmat qiladigan, faqatgina yaxshi gapni eshitadigan, uydan yaxshi gaplar olib keladigan, bitta yaxshi gaplar olib boradigan kelinlardan bo'lishligini, mahallaning eng go'zal, eng chiroyli, eng chaqqon kelini bo'lishligini Alloh nasib aylasin. Jigarlari kelganda chiroyli kutib oladigan, opajonim keldi, opajonim keldilar deb kutib oladigan, xizmatini bekam ko'z qiladigan, otasini, onasini roziligini oladigan kelinlardan bo'lishligini, bu xonadonga 4-qiz bo'lib kelayotganligini Allohim nasib aylasin. Ramzondan bolam to'kilgan, sochilganlarni Allohim o'rnini behisob, beminnatdan, bemo'ljaldan, halolidan bergan. To'kilgan, sochilganlar o'rnini o'zingga hamma narsa oson, yo Rabbil alamin. O'z fazli karaming bilan shu farzandlarimizni baxtini bergan, baxtini, kamolini ko'rib yurishligini kenayam bilan okamlarga nasib etsin. Yo Rabbil alamin, duoga ochganlarga nima niyatlari bo'lsa, duolarini xayrlisini nasib etsin. Magala chiroyli to'y qilishlikni, befarzandlik Allohim chiroyli farzand berishligini, Allohim dardmanlarga o'zi shifo berishligini nasib etsin. Yo Rabbil alamin. Keyingi shukurlarga ham o'ynab, kulib, qatorimdan xato bo'lmay, chiroyli beshik to'ylab olishligini Allohim. Xudolarimizni allalab beshiklab kelishligini Alloh nasib etsin. Rabbina atina fid dunya hasana va fil oxirati hasanatan va qina azoban nar. Rahmatga ya Alloh rozi bo'lsin.脖子上喜欢挂玉牌，香炉供台上摆，长大才开白黄牌。
Sizga olgan, keling ham olib beradi. Olgan hamga. Qani? Joni duo qiling. Baxtli bo'lgin bola. Alloh sog'lik salomat bersin. O'sha baraka. O'ylamiz tinch bo'lsin. Havas qilib qo'yadi. Assalomu alaykum. Doimiy xatar bo'lsin. Alloh omonat. Ahmad. Alloh rozi bo'lsin. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Kelib bo'lar. Ahmad. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamayapsizmi? qo'sha farzandlar ota-onasi bo'lsin. Inshaalloh to'ylar o'tkazib Shukurlarga yetgan Allohim o'zi hamd sanoq. Ilohim amin. O'tganlarga Alloh rahmat qilsin, qolganlarni qilsin. O'g'lim qo'shganlar qo'sha qilib qo'yadi. Ilohim amin. Allohim nima niyatlar qilsa niyatini Allohim bersin qo'shsin Allohim. Hamisha Allohim o'zidan o'ziga muhtoj qilmasin, o'zidan begona qilsin. Topgan hamisha yaxshilikni bersin. Rahmat. Azartdir, azartdir. O'zingiz.
Kes qo'shildimi? Yo'q. Yaxshi, tepaga ota olmaysan endi. Bo'ldi, o'tiramiz. Qaytib boylab qo'ying, to'xta. O'zimga ham vajni davom eting. Shu sarig'idan oshgan. Bitta overing. Yo'q, bitta tarelka overing. Murit xos. Bo'ldimi? Agar kimdir gap to'g'ri pishmagan bittasini beraman. Qolishmadimi? Yo'q. Bo'ldi, aka, men o'zim olaman panisi. Yo'q, pulni olishmadimi? Chiqar. Olishdi. Qada? Olishadi. Yana olishdi. 5000 tanga ham mayli bo'lsa. Sen bashib turursan. Ya boramiz. Qancha kiradi o'zi? Sizga osh berishmasa men bundoq. Men ukam sen Ustiga hozirman deb. Hozirman. O'rtaga yo'raymi? Bizni yubormaymizmi? Batır bu arada. Olurdik. Ne, evet. Ben bir betigine bu. Azısı var. Yo'q, qazi yo'q, dumba yo'q. O'tir, chiqib o'tirgan, chiqib. O'tir, u qanaqa men turaman. To'xta. Bering. Yana ber. Evet, pulni beryapti. Ya sen o'zingnikini bersa, pulni olasan. Opishdan deysan dedi. Men yemayman. Ancha sen bo'lding? Men oldinga o'tib ketgan. Qo'lnikisi o'tib oldim. Bolaga o'chib. Jahl qoladi. Tez bo'ladi. Tez. Hoca o bunaqa ish qilma hoji. Çok taqamat yeysan. Mana bu. Qo'lini olib qochib qoldi. Ishga olishma. Çok da bolam yaptı çocuğum. Tilla ko'p yuradi. Olan narsa olib ketdilar. Kellaringni. Ke. Abdurahmon. Kela qoladi. Kelinglar bor. Anaqadan ol. Oyog'ini berasizmi?
hozir oyoq qo'l ovoz qo'yamiz. Dunyoda ham bu dunyoda ham nimaiki yaxshiliklar bo'lsa, faqatgina yaxshiliklarni tilayman. Alloh bersin. Baxtli bo'linglar. Acum e prea târziu să stingi lumina. Hai ține-mă mai strâns în brațe, că ai pornit în mine o furtună ce nu se oprește dimineața. Acum e prea târziu să stingi lumina, să consumăm momentul regăsirii. Alungăm toate gândurile negre ce stau în calea fericirii. Amor, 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 amor ce îmi doresc atunci când sunt cu tine. Amor, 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 ai urmele iubirii, să nu mai uit de mine. Amor, amor, ești ca o poezie scrisă pe piele, în completarea tatuajelor mele. Hai să renunțăm la bariere și să rămânem muți de plăcere. Să facem 2 copii sau 3, să ridicăm castele și să ne punem. Ilohim keyingi yilga yaxshi beshik to'ylab borgan xonadoningda kelinmas qizi bo'lgan ilohim turmush o'rtog'ing bilan nimaiki yaxshi niyatlaring bo'lsa hammasi orzularing ushalsin. Ilohim amin. Xonadonda qiz bo'lib yayrab yashnab yurgan. Har bir istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam mo'ltirab yonimda yotgan. Baxtli bo'lgin, o'sganing bilan qo'sha qaragin bolam. Mening onam har bir istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam yonimda mo'ltirab yotgan. Bu mening onam, bu mening onam. Ota-onalarga munosib farzand bo'linglar, o'zinglardan ko'payinglar. Hamisha o'ylagan niyatlaringizga yetib yuringlar. Adasini arvohlari qo'llab-quvvatlab yursin. Ularni, dodalarni hammasini. Hamma o'tganlar joyi jannatdan bo'lsin, qolganlarni umri uzoq, tan joni sog' bo'lib, hamma kelganlarga rahmat. Hammanglar niyatlaringlar bugun kelib shu yerda o'tirib, yeb-ichib savoblari ijobat bo'lsin. Hammanglarga Rahmat.
Мы друг за друга, я за тобой. Чувствую силу твою, я стою как за каменной стеной. Мои мысли чисты, здесь нет волн, только жди. Меня за руку крепче возьми и доверяй, береги, береги. Чистота и глубина, как воды Байкала. Запах в нашем доме для меня запах рая. Правда и тишина, ты моя награда, моя семья. Даже если землю покроют дожди, солнце растворится в бездонной ночи. Чувствуешь свет изнутри, это любовь, что озаряет весь мир. Мы друг за другом, я твой покой. Замкнутый круг, наши чувства, а твои уста стали живою водой.